Kuz mavsumida eng ko'p qiladigan salatlarimdan biri корейский karomli salat. Juda ham yaxshi ko'raman bu salatni. Uy sharoitida yana ham mazali qilib tayyorlaymiz. Qarsildoq karamlarni katta-katta bo'laklarga bo'lib olamiz. Ushbu retseptda yarimta karamdan foydalandim. 3 dona qizil sabzini qirg'ichdan chiqarib olamiz. 4-5 dona bodringlarni ham videoda ko'rsatilgandek kattaroq qilib, uzunchoq qilib to'g'rab olamiz. Endi karom, qizil sabzi va bodringlarni solib, ustidan tuz va shakar solib, yaxshilab qo'limizda sekin astalikda ezib-ezib aralashtirib olamiz va 1 soatga холодильник da qoldiramiz. 1 soat vaqtimizni bekor o'tkazmasdan, har xil noma'lum dog'lar bilan ko'ynimizni xira qiladigan qo'l sochiqlarimizni super kislorodni tozalovchi Bavi bilan ortiqcha kuch ishlatmasdan oppoqqina qilib olamiz. Bavini idishga solib, ustidan qaynoqqina suvni quysak tamom. 15 daqiqada suv hali sovimasdan turib, dog'-dug' bo'lib yotgan sochuvlarim top-toza bo'lishdi. Ayollarni eng yaqin yordamchisiga aylangan Bavi очиститель ini market, Korzinka va ko'plab do'konlardan topishingiz mumkin. Endi karomli salatimizni ortiqcha suvlaridan xalos etib, koriandr, murch, paprika solib, maydalangan sarimsoq piyoz, qizib turgan o'simlik yog'i va soya solib, maydalangan kashnich qo'shamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Qarabsizki, mazali qarsildoq salatimiz tayyor bo'ldi. Oling, siz ham yeb ko'ring.